diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Ko'plab raddiyalarga qaramasdan, Britaniya matbuoti hujumchi Cristiano Ronaldo'ning Manchester United'ni tark etishi mumkinligini muhokama qilishda davom etmoqda. Bundan tashqari, jurnalistlar vaziyatni faol kuzatib turgan jamoalarni ham sanab o'tishni boshladi. Britaniyaning mashhur The Sun nashrining bergan xabariga ko'ra, Cristiano hamyurtimiz Eldor Shomurodov to'p surayotgan Rimning Roma klubiga o'tishi mumkin. Shuningdek, 37 yoshli hujumchining xizmatlariga Romadan tashqari Bavariya hamda PSG jamoalari ham jiddiy qiziqish bildirmoqda. Biroq rasmiy manbalarning guvohlik berishicha, Ronaldoning o'zi Manchester Unitedda qolishni xohlamoqda. Jamoaning mavsumdagi qoniqarsiz natijalari Ronaldoning yakuniy qaroriga ta'sir qilmasligi ta'kidlanmoqda.